Bu yerlarda biz mol boqib yurgan paytda nebetlarga ko'p kelganmizda. Unaqa uy-joylar qilinadi. Odamlar kelib mana shu tog'larda yashaydi deb o'ylamasdik o'sha paytda. Bundan oldin yana videosini qo'yamiz. Nasib bo'lsa Javapayarnikini. O'sha yerlarda ham kelib mol boqqan bo'lsak, uylarda unaqa parniklar bo'lishini, Javapayarda shunaqa bog'roqlar bo'lishini to'g'ri ota-bobolarimiz orzu qilgan. Endi Javapaya degani u jav degani arpa degani o'zbekchada. Arpa ekishgan o'sha paytda Eshagaravada borib ekishgan. Endi u paytlarda sovuq bo'lib, mana shu tog'larga qor yog'ardi. Shuni namligi bilan o'sha arpani yig'ishtirib olishgan. Keyinchalik mana ekologiya buzilishi natijasida uylarda bu atrofda qor yog'ishgan. Hozir mana qish. Bugun 5-yanvar 2026-yil. Shuni hisobini oladigan bo'lsak, qor yog'ganini ko'rganim yo'q. Mana O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyati So'x tumani, Qalacha Mefey. Mana shu ko'rib turgan joylarning hammasi. Endi ota-bobolarimiz orzu qilganda unaqa paytlarni, unaqa ishlarni, unaqa joylarda mana bizni davrimizga kelib mana shu narsalar ro'yobga chiqib, shu yerlarda daraxtlar ekilyapti. Agar byudjet pullari to'g'ri sarflansa, bunaqa tog'larni bog'roq qilib, uy-joy qilib, chiroyli qilib aholini joylashtirish muammo emas. Chunki aholi ko'paygan sari uy-joyga bo'lgan talab oshadi. Nafaqat uy-joy, uyga bichishi-yu, uy-joy qurishiyu, mashina olishiyu, inson orzu qilib yashaydigan har qanaqa qulaylikka bo'lgan ehtiyoj ko'payaveradi. Shuning uchun aholiga chiroyli sharoit qilib berish kerak. Chunki bizning xalqimiz mehnatsevar va o'zining davlatini juda ham sevadigan xalq. Yoshligimizda kattalar aytardi, qiyomat yaqinlashsa odamlar tog'larga ko'chib ketib o'sha tog'larda yashaydi deb shunaqa deyishardi. Biz ishonmasdik-da, chunki bu atrofda umuman tog'da uy-joy qurishda biz havolimizga sig'dirmaganmiz. Mana bugungi kunda hali ko'rsataman, u ichkarida ham bor. Bu yerda emas, naryoqda. Shu Javapayani oldigi o'sha taraflarda bor. Juda ko'p odamlar tog' qilib, uy-joy qilib bo'lishganda ashtiga kelib yashashyapti. Bu degani qiyomat yaqin degani. Borgan sari. Sog' bo'lasizlar, charchamanglar. Qisqacha o'z qishlog'imning, jonajon qishlog'imning hayoti bilan tanishtirib boraman nasib bo'lsa, inshaalloh. Alloh qodir qilgancha.